Prezident Mirziyoyev boshlagan islohotlar uchun yirik investitsiyalar kerak. Joylarda tadbirkorlarga erkinlik yaratib berilishi kerak. Lekin joylardagi markazda prezident aytgan islohotlar joylarga bormayapti va joylarda tadbirkorlarga erkinlik, tadbirkorlarning huquqini himoya qilish, mulk daxlsizligi joylarda yo'q. Qoraxo'rlik joylarda shu narsalarga markazdan prezidentni islohotlari joylarga yetib bormayapti va shuni natijasida iqtisodiy ko'tarilish yoki iqtisodiy ijobiy iqtisodiy o'zgarishlar bo'lmayapti. Meni shu narsa bezovta qilyapti. Prezident Mirziyoyevni O'zbekiston Gorbachyovi bo'lish imkoniyati bor. Dunyoga islohotlar bilan xalqaro hurmatga sazovor bo'lish imkoniyati bor. Agarda islohotlarni to'g'ri olib borsa va komanda yarata olsa. Hozircha prezident yolg'izlik qilyapti. Shuning uchun islohotlardan ijobiy yetarlicha natija chiqmayapti.